Assalomu alaykum, do'konimiz xaridorlari. Xo'p, Damas Malibu birimizdan yangiligi keldi. Xo'p, qayiqlari shu eco friendly, качество lari ham o'ta chiroyli chiqqan. Va rezinkalargacha bor turish holati. Premier рычаг, беспроводной зарядка. Eco friendly yo'llar серый. Tubiga ham turishlari ham o'ta дерзкий turadi. O'zini komplektida hamma крепления lari komplekti bor. O'zini ham quvvasini qo'yish ham o'ta qulay. Yo'llarni ham qotiradigan joylar hammasi o'ziga birga bir поднос hech qaysi переделка qilinmaydi. O'zini joyiga qotadi. Беспроводной зарядка lar ham ishlaydi. Kabellar bor. Plyus minusini ulab qo'yilsa bo'ldi. Premier рычаг ga xo'p, signal bilan моргать ulatib olsam ham o'ta chiroyli chiqadi. Xo'p, рычаг yoqmaganligi ham boshqacha рычаг larimiz ham bor. Gaplashib, rais bilan kelishaveramiz. Kim shunaqa aksiyonlar kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga murojaat qiling. Manzilimiz Namangan shahar, Lolajon bozori, A59.